Tadbirkor Jahongir Umarovga opium tashlab qo'ygani aytilayotgan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi o'ta maxfiy ishlar bo'yicha katta tezkor xodimi Fathiddin Nuriddinov sudda hozir bo'lmadi. 8-avgust kuni sudya operni sudga majburiy tarzda keltirish haqida ajrim chiqargandi. Sudni yaqindan kuzatayotgan jurnalist Malohat Eshonqulovaning aytishicha, 10-avgust kuni sudga Fathiddin Nuriddinov majburiy tarzda keltirilmaganligi sababli u qoldirilgan. Bugun sudda o'zi bo'lmadi. Shuning uchun hech kimdan hech qanaqangi izoh eshitganimiz yo'q. Faqatgina Fathiddin Nuriddinovni ichki ishlar idoralari xodimlari majburiy tarzda sudga keltira olmaganligi sababli sud bo'lmadi, qoldirildi deb buni sudya ham e'lon qilgani yo'q, buni uni kotibi ham e'lon qilgani yo'q. Buni o'sha yerda nima deydi, sud bo'lishini kutib o'tgan shaxslarni og'zidan og'izga o'tgan gaplari. Fathiddin Nuriddinov toshkentlik tadbirkor Jahongir Umarovni ushlash uchun opium tashlab qo'yganini maqtangani bilan mashhurlashib ketgan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimi edi. Sudda ashyoviy dalil sifatida tinglangan va internetga tarqalib ketgan audioda Fathiddin Nuriddinov opiumni tashlab qo'yganimni sheriklarim ham bilmay qoldi deb maqtanadi. Tadbirkor Jahongir Umarov hibsga olingan vaqti ayovsiz qiynoqlarga tutilganligini aytgan. 8-avgust kuni o'tgan sudda ma'lum bo'lishicha, Toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasi Fathiddin Nuriddinovni 23-iyul kuni ishdan bo'shatib yuborgan. Oldinroq Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi Olmazor tuman mahkamasidagi sudda keltirilgan ko'rsatmalarga raddiya e'lon qilgandi. Toshkent militsiyasi matbuot xizmati tarqatgan matnda aytilishicha, 2018-yil 22-yanvar kuni ofisida qo'lga olingan paytidayoq Integral Invest korxonasining rahbari Jahongir Umarovning tanasida momataloq va tirnalgan izlar aniqlangan. Ichki ishlar bosh boshqarmasi Fathiddin Nuriddinovni nima sababdan ishdan olinganligiga izoh bermagan. Tasdiqlanmagan xabarlarga ko'ra, ichki ishlar boshqarmasi ichki xizmat tekshiruvi o'tkazgan va sobiq katta tezkor xodimiga nisbatan jinoiy ish ochgan.